Barchaga assalomu alaykum. Mana yulduzlar oshxonasiga tashrif buyurdik. Endi buni boshlovchilari hozir kelguncha ovozim kechiktirmasdan bir taomni sizlarga ko'rsatib bermoqchiman. To bo'lsa aytibam kelgunlaricha bir taylab qo'yamiz. Kelganlarda undan ham xursand bo'lsalar kerak. Bo'lmasa boshladik. Xo'p, bizaga shunda qana koyu karekesi dedi. Şundan kere buladı. Ve piyaz olursa ana limon hazırca şu narsada yetadı. Bundan keyin pista yağı. Babasam başladık. Assalomu alaykum. Ovqatni boshlavardingizmi siz? Siz kelguncha bilasiz. Aylanib ketdi. Ayollar har doim kechga qolgan. O'shandan uyda ham keldingiz. Kechga qolguncha men boshlab turaman. Ana shu yaxshi. Endi tanishtirganim yaxshi. Mayli bugun tojimay obaro. Xizmat ko'rsatgan san'atkorimiz Saida xonim Ramitova. Rahmat. Mana estradada voy-voy rosa trendlarga chiqib kelgan. Hamma yoqda zabt etgan oilasi bilan san'atkor. Sog'ingiz yaxshimi? Tuzumisiz? Tojiboy shukurov. Salomatligingiz yaxshimi? Tuzumisiz? Men aylanib hammaga ko'k somsa zakaz qilib keldim. Ha, bahor. Aha, qo'shnilar. Sumalaysizchi? Sumalaga ham bo'lib yotibdi. Endi ular qo'shnilarim Tojiboy qanaqa ovqat qilarkin, bizaga ham hamsiya ko'rsa qilasiz deyshtdi. Endi men hali yoshligimdan ajabsanda deb o'rgangan. Lekin maxsus bu taom o'zim ko'proq qilib turaman saytida. Shuning uchun endi bu sal boshqacharoq. Hozir men endi boshida tushuntirib o'tdim nimaligini. Ha, tomoshabinlarimizga. Tomoshabinlarimizga tushuntirib o'tdim. Mana, xolisa tayyor bo'yapti. Azgina bo'lsa yog'larimiz qizishni boshladi. Endi buni sekin-sekin. Bismillah deb mana tomoshabinlar bilan salomlashib qo'yay. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Men kech qolsam, mana shunaqa aqlli san'atkorlar o'zi kelib o'zi boshlaydi-da. Xush kelibsan. Sen hiç qarimaysan-a? Nima deganingiz? Yo, xudojon. O'sha gapirishlari ki, qarimaydi. Saidapam biz birga ishlaganmiz Saidapam bilan. Qanday paytlarda bilan. To'g'risini aytsam, endi bu narsalarni eslash meni ko'zim oldida kechagimda shunday esimda. Negaki, men bularning qo'liga eng kichkinasi bo'lib shogird bo'lib kelganman. Unda endi o'qishni bitirgan bo'lsam, menimcha shu 18-17 yosh bo'ladi. Yosh eding, ha. Saidapam dayan go'zal paytlari. Hozir ham go'zalsiz. Nima o'zgarmagansiz, ko'rsatmaysan? Lekin hamma ayollarimiz teatrda ayollari juda ham go'zal payt edi. Saidapam endi ali ayniqsa juda ham trendga chiqqan paytlar edi. Undan keyin teatrdan tashqari biz Saidapam bilan challarlarga birinchi o'rinda hozir ham shunaqa. Birinchi o'rinda kelin salomlarda boshqalarda. O'sha davrlar ham qara o'tib ketdi ya. Bittasida. Yo, mayli, hozir ham yomon. Kechagina. Yaxshi. Kechagina. Ana shunaqa. Xudoga shukr. Dasturimiz homiysi Korzinka savdo belgisi. Rahmat. Eng zo'r, eng kerakli insonga foydali mahsulotlarni jo'natib turishadi. Mana go'shtlarni ko'rdingmi? Gapirmay. Zo'r, hayron bo'ldim men buni bozordan olib kelganmisizlar? Yo, deb endi keyin sizdan eshitib hayron bo'lgan joy. Hozir hamkorlarimizga rahmat, homiylarimizga rahmat, shularni boriga shukr. Ularni ham to'kilganlarni o'rni to'lsin. Toppa to'g'ri fermadan yetkaziladigan barra go'sht Korzinkada siz uchun. Hojivoy, sen bo'ying o'sganmi yo men pasaydimmi? Bo'yim o'sibmi? Voy, shu o'sib ketibsan, ko'z tegmasin. Yo'q. 50dan kiyoda bo'lsa. Hojivoyga gap yo'q. Oilaviy bo'la san'atni yaxshi ko'rishadi.
Aziz apam bizani ustozimiz, Tojiboyni qaynonasi, uni bilasizlar. Voy 85 dan oshib turib ko'z tegmasin. Sakrab turadilar ya. Hamma havas qiladi Tojiboy. Mana shunaqa qarish nasib etsin. Shunaqa baxtlilar Aziz apa. Sizlar ham, siz ham shunaqa. Ivara, Ivara, mana ham hamma aytaman, hozir ko'rsam. To'g'risini aytsam, Said apa hozir hamma ishimni yig'ishtir, agar teatr o'sha paytligi bo'lganda shunaqa qaytishga tayyor. Jo'andi ba odam, haqiqatan ham, haqiqatan ham. Uni faqatgina hozir siz bilan men ko'z oldimga keltiraman. Ular butunlay boshqacha davr, boshqacha. Davr boshqacha edi. Unda ishlagan hamma aktyorlarimiz, mana qanchalar o'tib ketdi, Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Lekin juda ham go'zal davrlar edi. Judayam. Haqiqiy san'atni nimaligini to'g'risini aytsam, shu yerda topganman. Shu ustozlarni ko'rib, mana sizlarni ko'rib, qolaversa katta-katta shu aktyorlar bilan men o'zim shunaqa menga shunaqa inom bo'lganki, men teatralni bitirmaganman, boshqa qilmaganman. Men muzikani bitirib, teatrga kelgandan keyin shunday insonlar bilan ishlaganman. Ana, bu ham bir katta baxt. Faxrlanib gapirsa bo'ladi, qolaversa albatta. Baxtni ham boshqasini ham teatrdan topgan. Albatta, hammasini teatrdan. Hammasi mana hozir nimada turibdi. Nima deydi? Baxtlisan, ko'stingmasin. Juda ham ko'stingmasin, hamma. Bir yigitga qancha Alloh baxt, omad, boylik ish qilib hamma tomonlama nimaki bergan bo'lsa, senda bor. Ko'stingmasin. Chunki o'zing ham Tojiboy, esingda bo'lsa, bag'ri keng, qalbi ummon, haligi mehribon, qo'li ochiq, hammaga yaxshi so'zingni aytib yurardingda. Haligacha shunaqasan. Ko'stingmasin. Mana endi men bizda Ahmad choy bor. Aha. Ana shu Ahmad choydan mazza qilib ichamiz. Hamkorimiz Ahmad choy. Bularni ham boriga shukr. Ey Ahmad aka, omon bo'lsin. Mana bu senga. İçib-içib Ahmad choydan. Endi Ahmad choyini hamma yaxshi ko'radi. Qanaqa bo'lishdan qat'i nazar, ko'kmi, oqmi, sariqmi, qizilmi, qoramı? Ana bismillah. Endi bunga yana nimalar solasan? Anaqalar hammasi bormi? Masalliqlar? Masalliqlarni soldim. Mana bu yerda endi hali maxsus bu yerda dedizga qarab. Ay hamma. Hamma narsa shuni oldin solib. Endi xuddi bu yer o'zimizni qozonqop deydi-ku. Qozonqop bo'lsa boshqacharoq. Faqat hozirgi shuni maxsus tayinlanyapti bu endi. Bunga faqat hozir endi bu narsani etmay turamiz, balkim Ahmad, Ahmad choy bo'lsa shuni ham choyi ham aralashtirib kimnidir ko'rsa, voy choy sovatdi deb qolishi mumkin. Lekin bir aralashtirib ko'rsanglar uyda, o'zingizlar tayyorlab ko'rsanglar, undan keyin mazasini bilasizlar. Mana xudo xolasa tayyor bo'lib qoldi. Xolisi uni endi haligi dimlanish jarayoni keladi-ku, o'sha jarayoni kelganda. Hozir endi ijodlar nima bo'lyapti, ijod. Endi to'g'risini aytsam, men ijodni faqatgina o'zimni tirikchiligim uchun qilaman. Endi hozir haqiqiy ijodni o'zim o'g'limga topshirganman. O'zingiz qanaqasiz, jumadalik ham yaxshimi? Yaxshi, ancha tuzuk jumadalik. Xudoga shukr, o'zimman. Voy, juma kam bilan qilgan ishlarimiz. Men bir tane narsani sizga eslatib qo'yay. Bir joyga xizmatga bordik-ku. Challar edi. Challarda. Eslaydigan narsa juda ham ko'p. U paytda hovlida uy ichkarisida bo'lardi. Ha, ko'pincha edi. Uy ichkarisiga kirardi. Endi men akordion chalaman, akordionni saypam endi ashula etardi. Sana mashla etarding, juma doirada. Doira chalardi. Endi tashqariga hovliga kolonkalarni joylashtirganmiz, bosh qilishganmiz, lekin o'tirgan qudalar hali xona degan anaqa ayollarimiz qoniqishmadiki, Saidapamni ko'rgisi keldi. Ko'rgisi kelib ichkariga taklif qilishdi ayollar. Ichkariga shu Saidapamni chaqirib olamiz, o'shanga kirsinlar, u bu deb mashaqa iltimos qilishdi. Keyin Saidapam aytdiki, bo'lmasam jonli ichkarida jonli aytamiz, hech qanaqa mikrofon kerak emas, boshqa kerak emas. Shundoq kirib aytamiz. Akordion olib kirsam, jumaga kirib, jumaga kirib kirdikdi. Saidapam turibdilar, endi kelam.
Hala siz kolamı siz, ayağını yetişizgi doğru gelin. Doğru gelin, ilacı yok. Ayağını yetişip girsem, ben çalıp durup da gözüm çüşüp kaldı. Yanında cüme gendiriyordu ne? Bitti ayağlarda tuflileri vardı, bitti kıyım yaptı ne? Hani tuflini, ayağlarımla kıyım yaptı ne? Bayağı dur, cüme gel, ayağını yetişin, gülüm geçip kalmıştı. Yeçin yani hotelde karavattı, yaman karavattı bize ki. Yeçin sen. Çal. Duyattılar de ki. Mayettim. Yeçin o ya kızı yani hotelde yaman karavattı bize ki. Başka çıkın. Ya paypağı bir yırtın. Paypağlar yırtın bu gelişi. Bitti seni kıyım, bitti seni. Şunu da hemen aksiyörle anne kızını topadı. Yolunu karayın. Sanatkar bu gendeki. Yeçin yoksa. Yoksa. İsim de kop gitken. Cümallekeni rasa kılıkları kopadı de. Cümleken bana kıyan işlerimiz vay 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 vay. Kililer kuzgolandı, doyra çalıp kililer kuzgolandı, kimden ki? Aşımalılandı. Çöküyü buladığım paytım diyem. Cümledikenden sonra geldi. Şimdi ben bilemem. Sen oylensen, bereket toplasan. Bu bitti kız. Bunaka bunaka da rasa alayım. Maslahat verişken diyem de o şey paytladı. Ana endi tayyor bo'ldi. Qarayman, qizartirib pishirib orasida. Ha, ancha qizardi-ku. Chiroyli bo'lib. Yo'q, chachiramasin. Chiroyli bo'lib. Endi men bitta suvdan ham uzatay. Duo suvlarimiz ham bor bizlarni. Ha, hamma narsani. Duo suv. Butun magazinni ko'chirib olib kelgan ekan sizlar. Aytdim senga, homiylarimiz. Homiydan foydalanib qolaylik deb. Homiylarimiz, hamkorlarimiz bu dua su. Bu ham senga. Hamkorimiz dua su. Haqiqatan ham yutumi yaxshi. Siz o'zingiz to'g'ri bera qoling. Yo'q, piyozni menga boshuncha qillashtirma. Men piyozni umuman yomon ko'raman. Hamkorimiz Ahmad choy. Bundan ham boriga shukr. Bizani hali Shuhrat degan bo'lardi. Nechi? Kupanada gaplashib turamiz, sizlarni ko'p eslab turamiz. O'tgan kuni ham yolg'on bo'lmasin, sizlarni eslab ashnaq turdik. Aylanib ketdi. Ana o'sha juda ham ustasi bo'lgan. Ha. Ovqatda qolaversa Hoshim akam Arslonov. Ha. Juda ham ovqatga usta. Ko'p mali oshlarni masalan qilishlarni men Hoshim akamdan o'rgandim. Ha, endi hozir bo'lmasam piyozni qovurasan, ha? Yo'q, piyozni qovurmaymiz. Piyozni demlash uchun. Ha. Sonladi. Ha, ha. Shunga endi hamma inson o'zini tabirsiga qarab. Mana saydib-ba. Oh, go'shingiz zo'r bo'ldi-da. Yoqdimi? Ha. Mana endi hozir yog'imizni sal kamaytirib oldik. Qaytarib endi yana solasan. Xo'sh, ehtiyot. Soldik. Ana. Soldik. Bu kerak emasmi? Buni bu yerga qo'yamiz endi. Yo'ladi. Endi mana bu qora choy. Ha, qora choy. Ko'rasiz? Mhm. Bundan oldin piyozni solasan. Piyozimizni to'g'rab oldik. Ha. Bunga solib, buni qovurib o'tirmaysan endi. Yo'q. Shunda solasiz. Mana. Soldik. Sizlar ham bir ko'ringlar. Choy, tag'in yog'ni bo'ylamanglar. Yog'ni bo'ylamanglar. Qora choy. Qora choy ana. Ay, bunda ham bir hikmat bor. Ana, yetdimi? Ana, bo'ldi. Yetdi. Soldik. Ana endi buni og'zini yopasan. 15 daqiqa. Ha. Dimlab qo'yamiz. Shuni o'zida dimlanadi. Ana, ey baraka top. Buni endi saytib azgina hali. Buni pasaytirib qo'yish kerak, bilasiz, tegi olmaslik uchun. 15 daqiqa turadimi? Ha, 15 daqiqa turish kerak. Yaxshi. Hozir dimlab qo'ydik. Ana endi o'zingizdan gapiring. Nimani qo'yasiz? Ijodingizda nima gap? Men shu teatrda ishlayapman. Kinolarda, seriallarda rol ijro etib turibman. Aktivsiz, juda ham aktiv bo'lmaysan. Gastrollarga borib turamiz, tadbirlarga. Endi jumadan keyin hozir sal kasal, mazasi yo'q. Sayda pamma bir odati bor. Gaplarini og'zlarini oldim. Hech qachon san'atda bo'shashib qolmaganlar. Hozir bemalol mendan emas, mendan kichkina
30 yaşarlı aktörlerimiz anamla bemalol bellash olsa da kerak. Shuning uchun hali ham shundoqla ko'z tegmasin. Men ko'zim bilan qarasa boshqa. Kecha shuni nimadadir esladik-da, men aytaman, men shu arshimalalarni o'ynagan paytimda 35-40 yoshlarga yaqin edim-da. Qanaqa o'ynardik, qanaqa sakrardik. Voy. Ashulalari uch mahalam ijro etganlarimiz bo'ldi-da. Yana hammasi jonli edi, jonli. Lekin boshqacha chiqardi, zo'r. Boshqacha chiqardi-ku, lekin shu muxlislarimiz Saida Rametovani ko'rish uchun kelardi. Rahmatli. Ko'p buyuk san'atkorlarni ko'rdingiz. Polat akala, Obid akala, Zaynab bala, voy. Gapirmang, bu ham endi to'g'risini aytsam, bu endi hali Allohdan bergan inom bo'lsa kerak deb bilaman, aytib, negaki bunga maxsus Moskvadan tortib o'qib kelishardi o'sha paytda, o'qib bosh qilib, teatrlarni bitirib, shu aktyorlarimiz, shu aktyorlarni ko'rarmikanman, shular bilan ishlarmikanman deb. Ha, orzu qilib. Umuman ish qatti ishlamasdan faqat muzikalikda o'qib kelib, shunaqa aktyorlar bilan bitta sahnaga chiqib, ana shularni duosini olding. Keyin shunaqa darajada bo'lib qoldimki, men Xaridagi aktyorlarni tana olmasdim. Tana olmasdim-da. Boshqa joyga borsam, masalan, endi barkim yaxshi rejissyor qo'liga tushib qolganimiz uchunmi? Bahodir aka, Xudo rahmat qilsin. Bunaqa buyuk. Maysarani ishlarini ishlaganlarimiz. Voy, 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 festivallarga borganlarimiz. Bu hazırlarimiz. Daraxtda tegichi. Teatrda ishlamaguncha, teatrda ishlamaguncha teatrni nimaligini tushunish juda qiyin narsa. Qiyin, qiyin, qiyin. Buni ichini hozir gapirib bersangiz, qiziqdan qiziq-ku. O'zimizga ham qiziq. Men o'zi aslida bir joyda o'tirib, buni Shuhrat akam o'sha yaqinlanib nojdib ham hammaligini chaqirib olib, bir dasturxon atrofida shunaqa o'tirib, shunaqa qilinglar, tashkil qilinglar. Tashkil qilib o'tirib o'sha paytlarni eslaylik. Hozir endi maxsus ustozlarni bu televideniya uchun, muxlislarimiz uchun va'dam beramiz, lekin men ham o'zim siz oldingizda va'dam beraman. Ha, shularni guvohligida. Endi qara shuncha narsani esladik, bitta ashula aytib bergan. Voy to'g'risini aytsam, esingdan chiqib ketdimi? Yo'q, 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 yo'q. Ashula hech qachon esimdan chiqmaydi. Haligi anaqada o'qish kerak, ashulachi bo'lish uchun o'qimaydi, ishlash kerak. O'qimaydi, ishlamasdan turib, bular afzal akam keladi. San tul man tul kel manga band bol bu ashula ich. Anaqa emas dedi. Qiyin edi, ham rol ijro etib, boshqa bilan o'rganmagan, lekin Bahodirga chiqargandi, shuna chiqargan. Hammadan, hammaga Ashula aytirib hammadan chiqarib. Ashula nima bilmayman degan. Bilasan deb aytasan. O'shanchi nimaga bunaqa bo'lib ketib qolganki, bizda kim muzikantlarni, Shokat Tolipovdagi ashulachilarni, shularni bir ikkita muzikantlarni chaqirgani uchun bo'lgan. Keyin bir safar ham aytib qo'yishim kerak. Mana hozirgi challarlarga boradigan aktrisalarimiz shu o'zini endi tirichilik bo'yicha deb yurganiga hammasiga sababchi. Shonur. Hammasini qo'zg'atgan, boshlatgan shu narsalarga hali o'rgatgan, boshini o'rgatgan Saidaxonim Rametova bo'ladi. Mana hozir. Salom dedingizmi, boshqa dedingizmi? Hammasini. Lekin ba'zi birlari bor, o'zim bo'ldim, o'zim chiqdim deydiganlari ham bor. Endi unaqa gapirmaydi. U gapiradi, lekin biz bilamiz-ku. Haligacha aytishadi, orzu qilishadi, niyat qilishadi. Xudoga shukr. Shunaqa ediki, to'g'risini aytsam, bir xil paytlarda saytim ham kasal bo'lib qolardi-da. Vaqtlari bo'lmasdi. 5-6 ta joy bo'lib ketib qolardi-da, o'sha. Buni borib olish kerak, buni borish kerak. Faqat telefon qilardilar, qattasan. Men o'zim endi yosh bo'laman, hali aktyorni ko'tarib borardim. Shunaqa darajada bo'lib ketganmizki, kechqurungi banketlarga tug'ilgan pullarga, voy, endi to'g'risini aytsam, o'sha paytda mendan boy odam bo'lmagan. Yaxshi pul beraman. Lekin baribir zo'r davrlar. Yaxshi pul berganlar. Mana o'zing ham tojivoy qancha shogirdlarni, xudoga shukr, mana
hammasiga yordam berib, yo'l ko'rsatib, yoningda olib yurib, qizlar, ish qilib hammasi zo'rdi. Bu sizning vazifangiz bo'lgan. Anaqasini bajarib yuribdi. Bu har kim o'zining narsasini o'rgatib ketavermaydi. Mani o'zim birinchi teatrga kelganda qo'limdan ushlab olib chiqib, "Mana sahna, mana narsa, mana kulis, bu yerda mana bunaqa batinka bilan chiqib bo'lmaydi. Shuni bilib qo'ygan. Keyin bu yerga tufla bo'lmaydi. Nimaga tufla bo'lmaydi?" Men hayron bo'lardim. Nimaga bunaqa aytsam, bu muqaddas joy. Bu yerda ne aktyorlar, ne anaqalar insonlar o'tgan. Sen tufla deyman, ularga tupirgandek bo'lasan. Senga ham sahna tufrada deganlar. Shu narsa miyamizda qolib ketgan. Ha, hozirgi farqi yo'q. Hozirgi shemilari yirtoq bo'ladimi? Halidagi bo'ladimi? Endi men bularni hali anaqma qoralamoqchi emasman. Lekin sana shunaqa tarafga burilib ketganim. Men prosta endi xursand bo'lamanki, men juda ham xursand bo'lamanki, shunaqa dargohda ishlab Albatta, albatta. Nimaligini sal ko'rganim uchun. Mana Yodgor aka hozirgacha shu narsani talab qiladilar. Mana shu teatrda direktor hozirgacha talab qiladilar. Baribir haqiqatan ham aytamizki, teatr muqaddas, teatr ibratxona. Demak, shu narsaga hammamiz ham baribir qanaqadir bir e'tibor berishimiz kerak shu narsaga. O'sha paytda Tojiboy san bir rolni ijro etib turding, men rolim ijro etmayapsan. Endi ochig'ini aytsam, yaxshigina ijro etayotgandi. Mana bir marta chaqirdi, salbiy rolga chaqirishgani uchun. Ko'rdimmi? O'zimga ham, o'zimga ham bir juda yaxshi qolman, o'zim quvno bolaman deb-da ko'rgan odam. Ha, bu gap endi to'g'ri. Bir narsaki, o'shunaqa narsaga chiqib qolganingizdan keyin aktyorlar bilasizmi, insonlarning qalbida, ko'zining ostida qolib ketib qoladi. Qolib ketadi. Men keyin nimaga? Mani tirichligim Ben qo'shiqchi. Qo'shiqchi bo'lganingizdan keyin birovning xizmatiga borganingizdan keyin, to'yiga borganingizdan keyin, to'yda har xil vaziyat bo'ladi. To'g'ri. Sizni ko'rib yoqtirmagandan keyin to'xtatdirman, endi kelib qoldi deb boshqa narsa ham bo'lib ketishi mumkin. Shuning uchun men hozir chaqirgan. Lekin jon deb o'ynardim. Ochig'i borib, aktyorski bor juda. Mayli, yana vaqt soati bilan chaqirsa. Bo'lib qolar, balkim chaqirsa. Mana hozir O'zim serialdan serialda ko'p-ku, juda ham ko'payib ketdi, juda ham ko'rsatdi o'z serial. Ko'rsatuvga olsangiz, bo'lib yotibdi. Shunga. Xo'sh, endi bitta qo'shiq eshitaylik, ovqatimiz ham pishib qoladi. Hamkorimiz Dua Suv. Haqiqatan ham yutumi yaxshi. Qo'limda Asboblarimni olib kelmadim. Shuning uchun mana taqsimchi biz uchun. Tojiboy hamma narsa chaladi. Tambur, doy, dutor, akkordeon, doira ish qilib hamma narsa qo'ldan keladi. Baraka top. Endi mayli. Aytib ber. Mamma. Pishguncha. Azgina pishguncha. Siz ham balkim kimdir ko'yrani ko'tarish uchun. Albatta. Kishingil. Shunaqa chiroyli o'sha paytlarda o'rganganimiz. Xo'p. Namangan degan qo'shiqlar bo'lardi. Namanganga Rahim bunu ciddi hem çırayla icra etti. Zaniki özümüzce. Hemeniki özdeki. Omnanı borar cavim. Üşel neman gavun. Vay meni borar cavim. Ey güzel neman gavun. Kız bağlan kiledi bu yeni de. Vay davday Kız bağlan keledi boynide Mercanay Vay davday Oh, siz ne bunda biz ne hal Bunda yarattı ya Vay, siz ne onda, biz ne hao, bunda yaratı ya. Vay, oramızdan okar derya yaratı ya. Vay, da o day. Oramızdan okun derya yaratı Ovozing
yani hem açılıptı, Tanju vay. Şimdi katta buldu. Vay, katta bu geser hakikaten. Kemçeliler gülse. Yok yok, hiç hem kemçelik yok. Hemmesi ornada. Ali gastrolga borganmiz u paytlarda gastrollar bir oylab, ikki oylab bo'ladi. Hozirgi nima u? Hozirgi. O'shanda ikki oylab. O'shanda ali borganimizda bizda endi shovqat olib bo'lardilar. Ali aka. Bu uchmagan hal. Allaqana nima deydi? Yodgor aka bilan. Borsak qot, afisha qilib qo'yibdi. Erkin Komilov. Ama şimdi yazıp çıkandı Sayıda Rahmiyeti bana. Bakın buna kadar yazgın. Kim bir paydı? Şöyle gelip kırdılar şimdi anne kadar. Yadgara gidip buna kadar sarılan yaş çünadılar. Cüde. Sırası bilerdiler ki. Ali Coy'da itibar gelip kıydılar. Ki, ha? Ben nasıl reyni yazanı torayı kalın? Turayı, ben bana şöyle torayım. Men astreni tinchlikmi dedi. Ha. Shovqatga. Shovqatga. Natsa ki. Shovqatga aytdilar-ki. Ana afishaga biz ana anaqani qo'yishmayapti. O'shanga qo'yib qo'ysalar bo'lardi, hamma bor. Ha. Shu men yo'qman deb o'zlarini shunaqa olardi. Yotgor aka. O'kamizam. Qani, ana borasan, borsan u dedi. Ha. Men shovqatga qani men shovqat olib deb yozilmaganim. Ha. Buna Beyaka ki, benim mamma ve başkalar gibi yazıp koyuptu. Kim bu? Ve başkalar bu mesela. Ve başkalar, bize 30 yılı ve başkalar gibi yürüyen bize. Bu şartı soğuk bitseli bu. O şartı şuna ki isimizde koge. Hamkarımız dua su. Hakikaten hem yutumu yakışı. Karzinka'ya her günü Qayib ota firmasidan mana shundoq barra go'sht keltirishni bilasizmi? Xarid qilaveramiz, pishirib dasturxonga tortaveramiz. To'ppa-to'g'ri firmadan yetkaziladigan barra go'sht korzinkada siz uchun. Bay bay. Sayda bay. Taom tayyor bo'ldi. Qo'lingdan ko'rmasin. Endi bitta. Xo'p. Mazasini tatib berib. Xo'p. Bismillah. Mana qalasiz? O'zing ham. O'zim. O'zing ham boshla. Mana. To'xtama, shu qo'l bilan yeyaman. O'zimizni chapani. Ha? Qo'l bilan. Yeb ko'ringchi. Mazali. O'sha paytdagi. Nay bay bay. Teatrda o'tirib ovqatlanardik o'sha davrda esimga tushdi. Vay vay vay. Bu nahal qo'shnilarga ham ot chiqaman, ular kutib turibdi. Toji voy kelganmi? Olib chiqing qilgan ovqatidan biz ham tatib ko'raylik deb. Voy. Shunaqa qo'shnilarim bor. Men ularga ko'k somsa buyurganman. Ular ham tayyor qilib qo'yishgan bo'lsa kerak. Endi mana bu sovg'a Ahmad choy. Ahmad choyda mana uyga olib borib, Ahmad choydan ichasiz. Xudo xolasa. Tanjonidan sotsin, bola, chaqa, mohi, hammalar birga ko'p uyda Ahmad choy ichamiz. Haqiqatan ham mazali. Yanada ham boshqacha bo'ldi. Xudo xolasa. Tanjonidan sotsin, sizlarni ham ulbilarni ziyoda qilsin, tanjoniglarni sog' qilsin. Bundan ham ko'rsatib ular gullasin. Sizlardagi insonlarni ko'rganimizdan, hozir men kelganimdan, yoshligimga qaytganimdan xursand bo'ldim. Xursandman. Bir narsani eslamoqchimanki, sahnada agar esingizda bo'lsa, Hoca Ekber Ekrem Nurmat bulardı. Hıda rahmet etsin. Şulanın bir çıraylı şiirleri bulardı. Hmm. Şunu yaslap koymak için ben. Sen gül senu min fakiri buldur min. Sen şule senu uli şulege kuldur min. Nismet yok şnab eylemekim şah min elge. Veli senge kuldur min. Şunun için hemşe ayarlarımız bar bulsun. Elahım. Sanatkarı icadıdan çerçap kalışmasın. Sağ salamat bol ile. Ko'rishganda, ko'rishguncha. Sog' bo'ling.